Assalomu alaykum hurmatli hamyurtlar va ilm yurtim deb yonib yashayotgan rahbarlar. Men O'zbekiston Respublikasi fuqarosiman, oddiy o'qituvchiman. Oyligim 2 million so'm. Ishdan tashqari mol-hol boqib, dehqonchilik qilib, ozgina pul daromad qilib, ozgina qarz-quruz qilib bir mashina oluvdik. 80 millionga bir ozgina yurgan Nexus 3 oluvdik. Endi majburmiz, 1 tinga qimmat mashinalarni hammamiz bilamiz Nexus 3, lekin majburmiz olamiz, chunki bizda jem monopoliyasi degan narsa bor. Unga masalan, butun davlatda ham kuchi yetmaydi. Bizga o'xshagan o'qituvchilarni gapirmasa ham bo'ladi. Xullas, xo'p, mayli, shu mashinani oldik. Olib, notarisga borish kerak. Notarisga bordik. Palonchidan mashinani sotib oldi degan qog'oz berdi notaris. Shunga men 2 million so'm pul to'ladim. Oyligim ketdi bir oylik. Shu bilan 3-4 kundan keyin yana undan qarz-quruz qilib bordim. GAIga borasiz dedi. GAIga bordim. GAIga borsam 3% dedi. 3 million 200 ming so'm pul. Texas Motor'ga 100 ming so'm dedi. Tex pasport almashtirishga 200 ming so'm, qayta ko'rik 30 ming so'm. Yo'q, bu yo'q bilan xullas, 3 million 900 ming so'm pul hisoblab berdi. Mashina oltin narx. Tovba qildimmi? Bitta mashina, o'zimizda ishlab chiqarilgan mashinani men afford qilishim uchun, o'zim nomimga o'tkazishim uchun qarib 6 million so'm pul ketyapti. Qarib 6 million so'm pul. U bilmadim men u qati bilan o'ylab chiqargan bu qonunni. Biz masalan, eng qashshoq davlatlar qatorida yashaymiz-ku biz, masalan, eng qashshoq davlatlar 10 talaga kiramiz biz. Lekin manaman degan boy davlatlarda bunaqa afarimlari yo'q. Per afarimlari 6 millionlik per afarimlari yo'q. U ham mayli, u qaytib kelib, yana qarz olib, bankdan kredit olib shu pullarini to'lab borsak, muddati o'tib ketgan deydi. Siz dedi, 10 kun ichida afford qilishingiz kerak mashinani dedi. Siz dedi, 12 kun bo'pti dedi. Shuning uchun dedi, 135-chi bandini 1-chi bandiga sizga dedi, ma'muriy javobgarlik to'g'risida qarorga dedi. Chiqarib beramiz, shuni to'laysiz 15 kunda dedi. Sizga yaxshilik dedi. 15 kun ichida to'lasangiz dedi, 80-70% to'laysiz dedi. Yengillik dedi. Bu odam ustidan kulishmi bu? Bu xalq o'zi 6 million so'm bu zo'rg'i topdi, qattan topildi, ya'ni 10 kun degan narsa qattan chiqdi, men tushunmayapman. Biron bir joyda yo'q-ku narsa. Biron bir joyda nomer olish uchun 10 kun vaqt, 10 kun ichida olinmasa javobgarlik bor degan joy yo'q biron bir joyda. Lekin 135-chi bandni buzganmizmiz. Bilmadim bu. Men tushunmadim, biz nemislar ishlaydimi bizani ichki ishlarda, bilmadim. Odamlar ishlaydiku, ular ham odamku, biz tushunsa bo'ladiku odamni dardini, lekin men tushunmadim, to'g'risini aytsam. Bu narsa oddiy o'zimizni qora suv gay o'g'liga hamma biladi. U yerda terminatorlar ishlaydi. Yuragi yo'q, bir odammas desa ham bo'ladi, xafagarchilik bo'lmasin. O'sha yerda bitta inspektor bor ekan. Men aka, u yerda unaqa band yo'q, men 6 million so'm pul zo'rg'a topdim o'zi. 3 million 900 ming zo'rg'a topib to'ladim-ku mana. Mashinani haydayotganim yo'q. Mana haydaganim yo'q mashinani. Ko'chada ishlayotsangiz ham mayli ekan. Lekin mashina haydalgani yo'q. Men dokumentlarni olib keldim, mashinani evakuatorda ko'tarib keldim shu yotgacha. Mana dokumentlar, nima farqi bor? Bo'ldi, to'landi, tex pasportimni bering desam, yo'q deydi. Planshetga yarami dalillarni kirgizib, mashinaga barmog'ingizni bosasiz, keyin tex pasportingizni qo'lingizga beraman deydi. Bu majburlashmi bu? O'shanda sizga sani bo'yningga majburlab turib javobgarlikni qo'yishmi? Men to'g'risini aytsam tushunmadim. Xafa bo'lmanglar-ku. Ichki ishlar organlari, militsiya degan paytda biz tushunamizki, xalqqa, xalq tarafida, xalqqa haq huquqini himoya qiluvchi bir tashkilotni bilardik shu paytgacha. Lekin ular bilmadim. Menimcha bizga o'ylagandek emas ekan. Bugun unga amin bo'ldim, to'g'risini aytsam. Chunki menimcha urush paytida nemislar ham unaqa bo'lmagan, unaqa vahshiy shafqatsiz bo'lmagan bo'lsa kerak, menimcha bilmadim-ku. Xullas, ham menga protokol yozib berdi. Men aytdim, sudga chiqaringlar shu narsani dedim. Bizda sud bor-ku dedim, sud ko'rib chiqsin shu narsani. Men qaysi bandini buzman? Raz mashinani haydamagan bo'lsam, qanaqa 135-chi bandida umuman nomer haqida hech narsa yozilmagan-ku desam, mayli qo'yavering dedi, sudga chiqsa dedi, sudda gaplashamiz dedi. Shu yerda dedi, sporlashamiz siz bilan dedi. To'g'risini aytsam, menimcha bu muammo bitta manda emas. Bitta mashinani afond qilish uchun 6 million so'm bo'ldi, juda katta summa. Mana shu buni bitta o'ylab chiqib 1 millionga tushirmasanglar bo'lmaydi, chunki hozir bir yog'ini torsa ham bir yog'i ochilib qolgan bir paytda 6 million so'm pul to'lash menimcha kichkina yoqmasa kerak, yana bilmadim. Balkim biz boydirmiz. Lekin men uni sezmayapman. Boyib ketganimizni men sezmayapman. Bankdan hamma joydan qarzimiz bor, nima qilamiz o'zimiz aldab. Mashina minamizni qarzga botamiz, to'g'risi. Odam bu dunyoga bir marta keladi, bir yaxshi yashashga haqli deb bilaman. 21 asr, har holda 21 asrda yashayapmiz. 20 yil qonun ishdi, masalan, O'zbekiston 20 yil qonun ishdi fuqarolarni. Endi o'zgardik-ku biz, yangi O'zbekiston qurdik-ku biz, o'zgarishimiz kerak emasmi? Qonunlarni ham o'zgartirib, xalq tarafga ham sal yon bosatgan qonunlar chiqarmasak bo'lmaydi, menimcha. Bu narsani bir ustida ishlab chiqmasanglar, menimcha. Bu ketish yaxshilikka olib kelmaydi, chunki 6 million so'm pul, u katta summa, bitta mashinani o'zimizda ishlab chiqargan mashinani nomimizga o'tkazish 6 million so'm juda katta pul. Salondan olingan paytda 3% davlat boji to'langan-ku. Nimaga har afirimdan o'qiganda yana 3% to'lanaverish kerak? Men shuni tushunmayapman, men nima? U oltinga teng bo'lib qoldi-ku mashinamiz. Oltin bo'lib ketdi-ku narxi. Bilmadim men nima qilishimiz kerak, bu gaplarni gapirayotgan odam peshonasini teri chiqib ketadi. Chunki yuragidan chiqayotgan gaplar-da bular. Keyin ichki ishlar xodimlari, iltimos sizlardan, gayilar
qolgan ichki ishlar deb qaramayman, men gayilan aytaman. Shaxsan yo'l harakat xavfsizligini aytaman. Ta'minlovchi gayilan aytaman. Sizlar bizga dushman emassizlar, sizlar bizga hech qanaqangi bir dushman ko'zi bilan qaramaysizlar sizlar bizga. Biz fuqaromiz, O'zbekiston Respublikasi soliq to'laymiz biz. Biz so'rayotgan soliqdan sizlar forma kiyib yursizlar. Sizlar oylik olasizlar shuning orqasidan. Sizlar nimaga bizni dushmandek ko'rib, ahvolimizni o'g'irlashtirishga harakat qilasizlar? Nimaga mana shuni tushunmayman sizlarga? Bilmadim. Mana masalan 2 kun muddat, nima u? 2 kun muddat. Ko'rib turibsiz, juda katta pul to'layapmiz. Okay, 2 kun muddat. Mashinani haydamaz. Yo'q, haydaganim yo'q. Evakuatorda olib keldim mashinani. Bo'ldi, okay, mana texbash bo'lsiz. Sog' bo'ling deng, bo'ldi, nima kerak bor yana? 2 kun muddat o'tib ketdi, yana pul. 6 million to'laganim yetmaydimi o'zi mana? Bo'ldi emasmi shu bilan yana? Yana to'layverishim kerak, nima qilishim kerak? Yaqinda shu nafas olganimizga ham pul to'laymizmi bu kechda? Sizlarning darsingizdan. Shu narsani ozgina ko'rib chiqinglar, iltimos.